Shunaqa arzonchilik zamonga yetib keldikki, hech kim gilam sotib olishga muhtoj bo'lmasa ham gilam sotib oladigan holat yaraldi. Azizlar, juda ham arzon narxda aynan ushbu склад yopilayotganligi hisobiga sizlarga почти tekinga mana shu gilamlar sekin sotiladi. Uyanmanglar, ikkita обед puliga bitta gilam olib ketishinglar mumkin. Do'kon hududi katta, выбор lar ko'p. Иномарка gilam deysizmi, o'zimizda ishlab chiqargan gilam deysizmi, любой 50% ziyoniga berib yuborilyapti. Faqat joy bo'shatishga 20 aprelgacha. Azizlar, to'ppa to'g'ri aytishdi akalarim, 20 aprelgacha успеть qolinglar. Lokatsiyalarni qoldiraman, Telegram kanaliga nomerlarni qoldiraman. Manzilimiz Ibn Sino savdo markazini orqasida. Bemalol kelinglar, 12 viloyat kelinglar. Terra Rossiyaga olsanglar ham bo'ladi. Pullaringiz bo'lmasa, bemalol kelib 6 oyga bo'lib bo'lib olsanglar ham bo'ladi. Faqat Toshkent shahar, Toshkent viloyat bo'lishi kerak Terra Rossiya uchun. А так 12 viloyat bemalol kelinglar. Sizlar uchun xizmatdamiz. Ota bola toshidik, o'g'lim, yur ketdik, mana 4 Ha, boshlandi sizlarga darrov. Boshla, ko'tar, o'g'lim. To'layotgan summasini aytishga uyalaman borku, shunaqa arzon. Ikkita обед deb aldadi, lekin bu bola aldadi borku. Bir yarimtami? Bitta. O'zini qo'shib ketgan. Arzon, foydalanib qoling.